insultni davolash haqida gap ketganda juda ko'p odamlar qanday qilib davolab bo'ladi, insultni davosi yo'q deyishadi. Ammo biz o'zimizni fikrimizdan qaytmaymiz, boshqalar ham o'zining fikridan qaytmaydi. Demak, insultni davolashda keyingi videolarimizni yana davom ettiramiz. Bugun ham bizning mehmonimiz bor Samarqand viloyatidan. Shundaymi? To'liq o'zingizni ism familiyalaringiz bilan tanishtirib qo'ying o'zingizni. Xurramon Murodqul 1953-yil tug'ilganman. Samarqand oblast Urgut rayonida tug'ilganman. Urgut rayonidan. Juda ham bahavo joy. Biz Urgutdan non olib kelib iste'mol qilamiz. Urgutda o'sha suv tegirmonidan chiqqan xamir turishda bo'lgan non bor. O'shandan iste'mol qilamiz va bu kishilarga ham o'shani tavsiya qilamiz. Endi siz mana shunday insultga yo'liqib qolganingizga qancha vaqt bo'ldi? 1 yil 6 oy bo'lyapti. Siz bizga aytganingiz bo'yicha anchagina sog'lomlashtirish ishlarini olib borish yoki bo'lmasa sog'lom turmush tarziga amal qilish, to'g'ri ovqatlanishlarga amal qilar ekansiz. Sizga bizni yoki shaxsan o'zimni kim tavsiya qildi? Men Telegramda sizni ko'rdim. Ko'rib turib o'zingizda ixlos deyilgan ixlosim paydo bo'ldi sizga. Rahmat. Rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Sizlarga mana shunday kimda kim agar o'sha internetni yomon deb qaraydigan bo'lsa, yomon. Agar yaxshi deydigan bo'lsa, yaxshilik taraflari ham ko'p. Hamma narsani, shu dunyoda bo'ladigan, shu insonning hayotida bo'ladigan barcha narsani yaxshi tomoni bor, yomon tomoni bor. Ammo siz uning yaxshi tomonini yaxshi ko'z bilan qarasangiz albatta yaxshi bo'ladi. Chunki nima deb aytiladi? Illat izlaganga illatdir dunyo, hikmat izlaganga hikmatdir dunyo degan shoirlarning so'zlari bor. Endi sizga qaradim. Sizda men juda ham ko'p narsalarni ko'rdim, aytgan gaplaringizdan ko'p narsalarni o'rgandim. Siz aytyapsizki, o'sha sog'lom turmush tarziga amal qilib, turniklarda tortinib yuraman deyapsiz. Ammo sizni boshingizga mana shunday tashvish tushib qolishiga noto'g'ri ovqatlanish sabab deb o'ylamayman. Faqat noto'g'ri ovqatlanishning evaziga bo'lmaydi insultga chalinishlik. Chunki mana bu kishining holatlarini ko'ryapsiz. Sportivniy formada, aytaylik, soldatskiy formada turibdi bu kishi, ammo insultga chalinib qolganlar. Sababi nima? Sababi ko'p asabiy bo'lishdan. Asabiy bo'lishgan, shundan deb o'ylayman. Avvalgi videolarda insult haqida gap ketganda shaxsan o'zim ikkita qarashni ilgari surganman. Bu birinchisi ovqatni ko'p va noto'g'ri iste'mol qilishning evaziga kelib chiqadigan o'sha kam harakatlik evaziga va sovuqlik evaziga qon quyuqlashib insult bo'lib qoladi deb aytgan bo'lsak, ikkinchisi esa kam holatlarda asabiylikdan odam insultga chalinishi mumkin. Mana sizda shunaqa holat bo'lgan ekan, o'zlari sog'lom turmush tarziga amal qiladi, oilalari bor, farzandlar hammasi to'kis bo'lgan, ammo shunday holatda ham asabiylashib qoldingiz. Sababi nima bo'ldi? Sababi endi hayotda bor ekan. Bu hayotda bo'ladigan dunyo tashvishlari bu barchani boshida bor, ammo sizni o'sha bizni kuzatib turgan minglab odamlarga tavsiyangiz qanaqa? Tavsiyam shunaqa bo'ladiki, ixlos qilib qolish ishlarni qilsa, doktor sizni oldingizga kelib turib shifo olsa, aytganlaringizni hammasini qilsa, Alloh shifoni berib beradi. Shifoni bersin. Tashqaridan kelayotgan, Xudodan kelayotgan har xil musibatlar haqida nima deysiz? Tashqaridan kelgan har xil musibatlarni to'g'richa qabul qilish kerak. Qabul qilib qolish kerakda, o'zi joy-joyiga harakat qilish kerak shuni. Biling, bu shunday narsaki, o'sha tashqaridan bo'ladigan odamlarning fikrlari yoki sizga keladigan har xil musibatlar Xudo buni bekorga jo'natmaydi. Xudodan hech qachon yomonlik kelmaydi. Chunki Xudo sizni yaxshi ko'radi, Xudo bizni yaxshi ko'radi. Shuning uchun biz inson bo'lib yaralganmiz. Alloh taolo o'zining bandasini, insonni yomon ko'rmaydi. Unga jo'natilayotgan qandaydir musibatlar bular barchasi o'tkinchi va uning orqasida katta xursandchilik bor. Xudomiz sinabdi shuni. Sinov, shunday, xuddi shunday. Sinov. Bular hammasi bir sinov. Xudo xohlasa sinovlardan yaxshi o'tib ketsak, albatta mukofoti ham bor. Sizga ham rahmat. Bu yerda bo'ladigan muolajalar haqida, xodimlarning sizga bo'ladigan munosabatlari haqida nima deysiz? Xodimlar to'g'risida, muolaja to'g'risida gap yo'q. Gap yo'q, yana aytaman, gap yo'q. Rahmat. Sizga ham rahmat, sizga ham rahmat.
iste'mol uchun berilayotgan giyohlar, siroplar, muolajalar, massajlar, fitovannalar yoki vibro massajlar, asalli massajlar, hammom, bularning hammasi mana shu davolanish kurslarini ichida hisoblanadi. Va yana zuluklar qo'yiladi. Ekoturizm tog'larga bugun toqqa boramiz, xudo xohlasa, yo Zomin tog'lariga yo Forish tog'lariga ekoturizmga chiqish niyatimiz ham bor. Hali o'sha yerlarda ham bu kishini keyingi videolarimda ko'rsatamiz. Bugun 5 kun bo'ldi. Xudo xohlasa, yana bitta narsa, siz ham bizni oldimizga kelmoqchi bo'lsangiz, juda ko'p ovora bo'lmang. Shunday ixlos qiling, bu kishi kelib qo'yibdi bizdan so'ramasdan. Shunday ixlos qilingda, uyingizda o'zingiz biz aytgan tavsiyalar bilan davolaning, Alloh shifosini beraman desa, hech gap emas. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.